Music.com تقديم داده. Qadriga yet bo'lsa ularning hurmatini qo'ygin joyiga qadriga yet bo'lsa ularning hurmatini qo'ygin joyiga bekorlarga jannatni Alloh qo'ymagandir ona poyiga bekorlarga jannatni Alloh qo'ymagandir ona poyiga onang borida uchib yurasan yulduzlarni kuchib yurasan Yulduzlarni kuchib yurasan Onang borida uchib yurasan Yulduzlarni kuchib yurasan Yulduzlarni kuchib yurasan Senam qo'lning kiri Qo'yma mehr mol dunyoga Urostanam qo'lning kiri Qo'xcha uysang nasib etmag'ay Agar ular og'risa dili Onang Yulduzlarni kuchib yurasan Yulduzlarni kuchib yurasan Onang borida uchib yurasan Yulduzlarni kuchib yurasan Yulduzlarni kuchib yurasan
yaramasan ham bu beş günli dünya ötedi sen qarasan qaramasan. Assalomu alaykum azizlarim, Alo kayfiyatda davom etamiz. Hozirda biz Bolong'or tumani Olmazor mahallasidamiz. Musallam onamizning 85 yoshlari bilan 10 nafar farzandlari, 6 nafar o'g'illari, 4 nafar qizlari, 60 ta nevara, 80 ta chevaralari nomlaridan. Shu bilan birga nevaralari Nafisa, Manzura, Nasiba, Gulmira, Iroda, Noila. Biz bilan birga bo'ling, ketdik. Yaşatar salomning so'zi. Tilimni yaratar salomning so'zi. Salom beshigidan boshlar avvalini hech kim qila olmas tavakkal deb. Assalomu alaykum hurmatli otajonlarim, assalomu alaykum onajonlarim, assalomu alaykum opa singillar, ukajonlarim. Barchangizga Alloh kayfiyat hamroh bo'lsin deya biz Zirovat tabriknoma agentligi Gulroz Qarsaklar bilan mana shu xonadonning qirolichasi Musallam onajonimizni yaqinroqimizga chorlaymiz. Yonimizga yaqinroqimizga chorlaymiz. Keling mehribongiram, farishtam, jannatim, onajonim, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Onamizga falaqit beringlar, bu qarsaklar bilan chaqiramiz. Qarsaklar bo'lsin. Onajonimiz uchun. Mehribongiram, bugun necha kirdingiz? Nechaga kirdingiz? 85 ga kirdingizmi? Nechta farzandingiz bor ekan? 10 ta. Chekin ekan-da, sizlarga bolalar olib kelaveringlar. 4 ta qizimman. 4 ta qizingiz bor, 6 ta o'g'lingiz bor. Menga bitta stol chop kelinglar. Gap yo'q, ona. Buncha ko'p? Nevara nechta? Qirqta nevarangiz dunyoga kelgani? 36 ta kelinim bor. Dunyoga kelgani shuncha, hali zapasda ham bor. Hali ko'pmi u yog'i nevarani? Hali yana ko'p. Yo'q, uzoq umr ko'ring ona. Lekin men kimni tabriklayman? Bugun 80 yoshli onaxon deganlarga bir borganimda sirini so'rayman dedim. Bu sirim nimada mana shu yoshga kirishni ona? Qanday qilib 80 ga kirdingiz? Menga ham o'rgating. Demak, ko'proq tug'ishni foydasi bor, a? 10 ta tug'ishni foydasi bor ekanda. Вообще супер кубона. Э, tabriklayma ona. Kelar safar kelganimizga 100 ga kiring. 100 yoshingizda ham men kelish nasib aylasin onajon. Ana menga 100 ga kirganlarga hozir prezidentimiz bir chiroyli sovg'a berayotgan ekan. Olasizmi shu sovg'ani? Mashin beryapti prezidentimiz 100 ga kirganlarga. Ha? Ha. 100 ga kiring ekan. Ana u bobomiz sovg'a beryaptilar.
Kiring xo'pmi ona? Mana qarang 20 yildan sabr qiling. 20 yildan keyin kirasiz onajon. A perevod qiling. Ruschasiga perevod qiling. Onajonim, mehribon ginam, chin qalbimdan samimiyona Samarqand shahridan bugun keldik biz tabriknoma mana shu yerga 80 yoshli onamizni bugun 9 may qadrlash kuni ham bir qadrlaylik deb mana shu yerga turgan hamma mana ko'p tug'a berganda shuncha ko'payib ketgan bular buni qarang hammalari bir nevara evara farzandlari bir marhamat hozir o'g'illari tomonidan bir chiroyli gullar ekan o'g'illar bir safga turinglar qani unday shu ko'p sizlar onamizni o'g'illaridan ana eng birinchi farzandlarim u kishi qaynilarim bu kishini o'g'illari qani keyingilar avval bu kishidan boshlaymizmi qaynisidan keling qani qanaqa sovg'angiz bor sizni marhamat bir sovg'alarni birinchi tilingda beraylik qani kim qanday sovg'a berar ekan assalomu alaykum ota quruq kiyman qani sovg'angiz sovg'ani olib keling buyoqqa og'izdan gulchambar sochib qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman hayotida yangi sahifa ochib onamni eng baxtli ayol qilaman quvonch elchilari turar yo'l poylab yuragim tubiga mehrini joylab hammadan ham ko'proq asrab avaylab onamni eng baxtli ayol qilaman man hali man onamni eng baxtli ayol qilaman xudo xohlasa hali man onamni eng baxtli ayol qilaman man hali man onamni eng baxtli ayol Yosh ko'ziga qayg'udan
deyman onajonimiz. Doimo mana shunday chiroyli kunlarni ko'rib yursinlar. Mehribonim, uzoq umrni ko'rsinlar. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Uning ta'rifi yo mehri boshqacha. Tulsa ham ki hatto 900 yoshgacha ona bor hayotda yashash boshqacha deya. Albatta ona jonimizning Yulduz opamiz yangi kelinlar tomonidan Qur'oni Karim kitobini sovg'a qilamiz. Aynan Yulduz opajonim yangi kelinlari nomlaridan marhamat ushbu sovg'amiz ona jonimizga Alloh qilgan nazari tushsin, bora bo'lsin. Labay opacha. Tort berish marosimini boshlamoqchi edim. Ona jonim uchun bir-biridan chiroyli bitta emas, ikkita emas, uchta emas, to'rtta tort tayyorlashdi. Bular bu kechgacha tort yeyishdi menimcha. Do'konda gul qoldimi aka? Hammasini sotib oldingizmi? Otajon sizlar uchun faqat. Bu ayollar sovg'alaringiz tugadimi yo'qmi? Bir yil sarpo qilmaydilar onam.
Zato sandiq to'ldi. Yashang asalim. Rahmat. Sovg'alar davom etadi. Bitta kartimiz erib ketmasin. Primoy beraveringiz, siz bukni olmasiz. Marhamat. Onajonimiz uchun navbatdagi chiroyli sovg'a. Bering onajon, kallalariga tiqamiz. Onajon, o'zingizga biror nima olasiz? Zvachkami? Qani, bitta chiroyli tortimizda bor, uni qarang. Tortlar kutib erib ketmasin onajonimiz uchun. Tortlar tortda bitta ana qilsin. Ko'p o'pishmay, ko'zga tegadilar ona. Ona, buni qarang, siz uchun chiroyli tort bor. Qaysi rangini puflaysiz? Qaysi yoqdi sizga tortni? Ikkovini ham yeb ko'rasmi, yalamasizlar, avval puflaymiz ona. Yala demang. Muborak bo'lsin. Faqat iltimos 80 ta nevarani yaqinlashtirmang, hammasiga yedirmaydilarmi? Ona juda ko'p ko'plar. Avval bir raqsga tushaylik, keyin yeymiz birgalikda. Bir raqsga tushaylik. Davlani kim qilaylik davlani? Hey, davlani kim? Davlani kimroq qilaylik onamiz bilan birga. Agar muxlislar navbatdagi qo'shiqqa davrlarni changitib o'ynasa rosa xursand bo'laman. Qani, qani, ketdik. Hop, ha. Hammamiz qarsaylar mana ketdik. Men seni eng shirin so'zim degandim, meni kutkil qaro
qolmasin degandim. Va'dalaring hamon bag'rimni tutar. Tursa ham men seni bir ko'rgim kelar. Va'dalaring hamon bag'rimni tutar. Tursa ham men seni bir ko'rgim kelar. Saharda bog'imda gulladi chaman. Go'zal seni sog'insam uni quchaman. Dardimni o'zidan boshqa kim bilar? Sog'indim men seni bir ko'rgim kelar. Yo'qolmasa, ana o'shanda inson o'zini eng baxtli inson his qilar ekan. Mana shunday o'tirganimizni o'zi bir-birimiz uchun g'animat, azizlarim. Ertangi kun qanday bo'lishi yolg'iz Allohimga ayon ekan. Bir-biringizni borida qadrlang. Bir-biringizni borida yo'qlang. Onalaringizni hurmat qiling. Ularni duolarini oling. Ertaga armon bo'lmasin. Chunki bugun aynan mana shu bugun 9 may xotira va qadrlash. Kimlardir ota-onasini bugun qadrlamoqda. Yana kimlardir esa gulni olib qabri tomon yo'l yurmoqda. Biz eng baxtli insonmiz, chunki onajonimiz, otalarimiz yonimizda. Shunday ekan, ularni har doim asrab avaylang azizlarim. Bugun biz Samarqand Dilova tabriknoma jamoasi bu faizli xonadonda olam-olam quvonch bilan kelganmiz. O'ylaymizki, sizlarni xursand qildik. Keling endi esa mana shu chiroyli kunimizni yanada ham esda qolarli bo'lishi uchun barchangizni esdalik rasmga chaqirsam va albatta ushbu videolaringizni esa YouTube kanalimizdan Dilova tabriknoma orqali bemalol kuzatishingiz mumkin. Rahmat. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sog' bo'ling.